Nima uchun mana shu koronavirus infeksiyasini ultrabinafsha nurlari orqali davolasa bo'ladi degan fikrni Bu narsa juda ham yaxshi narsa. Yani o'pka to'qimalari shamollaganda, o'sha simptomli belgilar kuzatilganda, buni men haqiqatan ham qo'llab ko'rganman. Ayniqsa meni xafa qiladigan tomoni o'zimizni tibbiy xodimlarimiz, respublika tibbiy xodimlarimiz, ya'ni infeksionistlar o'sha virusologlar, terapevtlar buni inkor qilishdi. Yuqori vazirliklar bu narsani inkor qilishga sababi endi har xil turdagi metodikalar chiqib ketmasligi uchun o'zimni hamshiram o'zimga muolaja o'tkazgan, endi men o'zimni boshchiligimda, men o'zim mazam bo'lmaganida mana shu to'rtta bemorni davolab ko'ramiz. Sinov uchun desa davolargan bo'larmidingiz, kiramidingiz o'sha koronavirus infeksiyasi markaziga? O'sha Amerika ochmang, bu ahmoqona post, bu mantiqsizlik. Chekka-chekka hududlarda taklif beruvchilar, shu narsani ilg'or g'oyachilar, loyihachilar bor, o'sha tibbiyot xodimlari ichida bularni qo'llab-quvvatlovchilar kam. O'zi borib topib, qo'ldan ushlab tortib, shu narsani o'sha joyga imkoniyatli joylarga qo'yib, rag'batlantirib va qo'shimcha imkon yaratish kerak. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, siz Human UZ axborot portalida yuzma-yuz loyihasini tomosha qilyapsiz. Bugungi suhbatdoshimiz koronavirus infeksiyasini ultrabinafsha nuri orqali davolasa bo'ladi deya birinchilardan bo'lib o'z g'oyasini yurgizgan shifokor Azizbek Hakimov bo'ladilar. Xush kelibsiz Azizbek aka. Rahmat. Azizbek aka, aynan nima uchun mana shu koronavirus infeksiyasini ultrabinafsha nurlari orqali davolasa bo'ladi degan fikrni ilgari surmoqdasiz. Bu fikrni men o'zim sohamda reabilitolog mutaxassis sifatida ish faoliyatimni boshlaganimdan buyon bu nurlar nafaqat barcha mikroblar, bakteriyalar va viruslar infeksion kasallar, balki boshqa turdagi viruslarga ham o'z ta'sirini o'tkazadigan o'sha gaplar, nimalar, g'oyalar bu narsa oldindan bo'lib kelgan va hozirda o'z tasdig'ini topmoqda. Va bu narsaga o'zimni sohamda izlanishlar olib borganimda nima uchun ultrabinafsha nurlarini biz koronavirus infeksiyasiga qo'llamasligimiz kerak? Bu narsa juda ham yaxshi narsa. Hozirgi paytda bu nurlarni ultrabinafsha nurlariga bu nurlarni o'sha koronavirus infeksiyasiga qo'llanishda juda ham yaxshi tomonlar bor. Koronavirus infeksiyasida asoratlar, ya'ni ayniqsa o'pkani nishonga olganligi uchun bu ya'ni o'pka to'qimalari shamollaganda o'sha simptomli belgilar kuzatilganda buni men haqiqatan ham qo'llab ko'rganman. Lekin koronavirus infeksiyasi aynan koronavirus infeksiyasi yuqtirib olib buni bu metodikani qo'llamaganman, sababi bizada o'shanda men Samarqand viloyatida o'zimni ish faoliyatimni yurg'izganimda o'shanda hali birinchi o'sha eng tez aniqlanadigan testlar bo'lmaganligi uchun koronavirus infeksiyasini aniqlab bilmaganmiz va haqiqatan ham shamollashlar bo'lib kelgan bemorlarda va o'sha isitma, yo'tal birdan yo'talga o'tib ketishi, xaltirashi va o'sha holsizligi shu holatlar bo'lgandan keyin ma'lum bir vaqtdan keyin o'tkir davridan o'tkir osti davrga o'tganda bu nurlarni qo'llashni men o'zimga shu boshlaganman ish faoliyatimda. Demak sizga bemorlar kelgan koronavirus infeksiyasi asorati bilan? Yo'q, koronavirus shunga o'xshash asorat bo'lgan. Men bilmaganman koronavirus haqiqatan o'shanda bu mart oyini oxirlarida, aprellarda bu narsa haqiqatan ham Samarqand viloyatida aniqlanmaganligi uchun ko'pincha o'sha testlar mobaynida, haqiqat testlar yordamida o'sha koronavirus infeksiyasi bor yo'qligini bilmaganligimiz uchun bu O'zbekiston Respublikasida ham bu turdagi o'sha kasalliklar, ya'ni koronavirusni
tezroq aniqlab, tezroq simptom belgilarini to'liq bilmaganligimiz uchun shu holatga mana o'sha vaqtida beriladigan ma'lumotlarga ko'ra shuni men haqiqatan ham o'xshash belgilarga ko'ra kelgan bemorlarga men qo'llaganman. Men 100% men ayta olmayman. Haqiqatan koronavirus infeksiyasi bul yuqtirib olgan deya olmayman. Sababi o'shanda men yana aytaman, tezroq test qilib aniqlanadigan laboratoriya uskunalar o'sha nimalar bo'lmaganligi uchun men buni hozir ayta olmayman. Keyin suhbatlashganimizda, qo'ng'iroq qilganimizda siz aytgandingiz, ular kasal bo'lib, ular aynan o'sha nur qo'llash orqali tuzatganimdan keyin o'zim ham xuddi shunday kasallikka chalindim dedingiz va o'zingizda ham o'sha nurni sinab ko'rdingiz, shundaymi? Sinab ko'rdim. Agar mana shunday holat bo'ladigan bo'lsa, Sog'liqni saqlash vazirligiga bir bayonot bilan mana shunday kasallikka ultra nur orqali, ultrabinafsha nuri orqali davo qilsa bo'ladi degan g'oyani ilgari surmadingizmi? Lekin Facebook ijtimoiy tarmog'ida faolsiz. O'zingiz blogersiz. Kuzatganmiz, ko'rganmiz. O'sha vaqtda aynan siz o'sha maqolalarni chiqargan edingiz. Ya'ni post qo'ygansiz. Post qo'yganman. Buni ijtimoiy tarmoqlarda 1-martda, 8-aprelda post qo'yganman, sababi o'shanda buni qo'yishining sabab birinchi endi Facebook ijtimoiy tarmoq aktiv bo'lganligi uchun respublikada qo'yib va buni men o'sha ommaga taklif qilganman. Ko'pchilik va qo'shimcha o'zimiz saytim bor, uzhalat.uz saytim bor, blog tipida sayt bor. Bunga ham qo'yganman. Va yana qo'shimcha o'zim sahifalarim bor, unga ham qo'yganman va buni o'sha qo'yganimdan keyin ma'lum vaqtdan keyin taxminan shu bir kun ichida adashmasam Farg'ona shifokor gazetasi sayti o'zini saytiga e'lon qildi. Nashr qildi. Bu mana nazariyam, amaliyotim, o'sha fikri, g'oyalarimni keltirgan publikatsiyamni va Farg'ona shifokor gazetasi minnatdorchilik bildiraman. Va shu bilan birgalikda o'sha ijtimoiy tarmoqlarda kommentariyalarda o'zim fikr mulohazalar bilan xalq fikr bildirishdi va juda ham salbiy fikr bildirishdi. Ayniqsa meni xafa qiladigan tomoni o'zimizni tibbiy xodimlarimiz, respublika tibbiy xodimlarimiz, ya'ni infeksionistlar, o'sha virusologlar, terapevtlar buni inkor qilishdi va xafa bo'lib ketdim, sababi chunki qaysi ma'noda u koronavirus infeksiyasi o'ldirmaydi deyishdi. Chunki xo'p, men koronavirusni boshqacha metodikada buni qo'llayman, ultrabinafsha nurlarni, ya'ni o'pka proyeksiyasiga, o'pkani o'sha joylashgan tanani o'pka joylashgan sohasiga ochiqdan-ochiq to'g'ridan-to'g'ri nur yo'naltirish hisobiga o'sha metodikani olib boraman deb tushuntirdim. Qaysi ma'noda endi ularga men isbotlamoqchi bo'lmadim bu narsani. Endi keyinchalik o'sha bu narsa sekinlik bilan negativ ko'ringandan keyin va TV'dan o'sha kanallardan, televizorlardan o'sha koronavirus haqida nimani informatsiya, ya'ni axborot berilib turgandan keyin hech qanaqa o'shanda kimdir savol bergan ekan, aniq eshitmagan ekanman. Buni hech qanaqa ultra binafsha nurlari odamga foydasidan ko'ra zarar ko'proq deb menga emas, umuman o'sha o'sha vaqtda brifinglar, hozir ham brifing bo'lib turadi. O'sha paytda brifingda chiqib aytishganda, demak, sizni aynan metodingiz to'g'rimi degan savol berilgan. Va javobi yo'q deyishgan, chunki o'shanda yuqori vazirliklar bu narsani inkor qilishga, sababi endi har xil turdagi metodikalar chiqib ketmasligi uchun, har xil davolash turlari bular bo'lmasga chiqib ketmasligi uchun bu narsani, bu ham xuddi o'sha nimaga turiga kirib ketdi, bular bo'lmasga chiqmaslik fikrini berishdi, bu bo'lmagan narsa deyishdi. Keyin shu bilan qarabsizki, xafa bo'lgan tarafim o'zimni shu ish faoliyatimda 7 yil mobaynida olib borgan shu apparat yordamida davo muolajalarim qaysi ma'noda yolg'onga chiqib qoldi. Ayniqsa yo'q, koronavirus infeksiyasini asorati, asoratimi o'sha davolash natijasida o'pkani, ya'ni qaytarayotaman, o'pkani nishonga olgani uchun, o'pkada pnevmoniya belgilari bo'lganligi uchun, zotiljam kasalligi bo'lgan uchun, belgilar bo'lgan uchun yo'tal va nafas olganda o'sha o'pka sohasida og'riqlar,
va shunga o'xshash belgilar bo'lganda o'pka sohasida o'sha nahotki shuni biz qo'llasak yaxshi bo'ladi-ku. Va o'zimda aytganingizda haqiqatan men sizga bu narsani men telefon orqali aytdim. O'sha o'zimni kasal bo'lganimdan keyin buni o'zimga ham qo'llab ko'rganman o'zimni ishxonada, o'sha bo'limimda hamshiralar o'zimni hamshiralar o'zimga muolaja o'tkazgan. Endi men o'zimni boshchiligimda, men o'zim mazam bo'lmaganida oilamga o'zimni izolyatsiya qildim, alohida xonada yotdim. Bu mart oylarida. Bu narsa yolg'on narsa emas. Ishchilarim bu narsani bilishadi. Bir oy mobaynida buni men o'zimga bir oy mobaynida kasal bo'ldim va 3 kun 4 kun ichida kunora sinab ko'rdim. Hech qanaqa antibakterial vositalar, ya'ni o'sha bakteriyaga qarshi, mikrobga qarshi, endi pnevmoniyada shunaqa holatlar kechadi. Bunda albatta antibiotik ishlatilishi kerak. Aynan koronavirusga emas, u o'sha pnevmoniya holati, ya'ni sotiljam kasalligida shunaqa bir belgilar kechadi, unda albatta antibiotik terapiya o'tkazilishi kerak. Virusga qarshi o'sha dori vositalari bilan. Va qo'shimcha men bu narsani o'sha shuncha davolab oldim, haqiqatan ham shuncha muolaja olganda hech qanaqa ta'sir bo'lmaganda shuni o'zimda qo'lladim va o'sha o'pka sohamga qo'yishdi, yo'naltirishdi nurni va qarabsizki, o'sha 4 kun 5 kundan keyin yengillashdim. Birinchi o'rinda nafas olishim yengillashdi, ikkinchi o'rinda o'sha har xil holatlar, belgilar yo'qolib boraverdi. Hozirgi kunda xususiy poliklinikalarda ham koronavirusga hammasiga emas, ayrimlarda koronavirusga test topshirishning iloji bor. Yoki bo'lmasa, Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan ma'lum bir joylar ko'rsatilgan test topshirish imkoni. Topshirib ko'rdingizmi? Test topshirmadim, to'g'risini aytaman, chunki menga endi bilmadim qaysi ma'noda test topshirmaganligim sababi o'zimga ishonch hosil bo'lganligi uchunmi? Hozirda juda ham o'zimni juda ham sog'lom deb hisoblayman, chunki immunitet hosil bo'lgan menga, lekin test topshirmaganman. Lekin men bir narsani gapiraman. Nima uchun test topshirmagan sababi immunitetni birinchi o'rinda ultra binafsha nurlari immunitetni maksimal darajada, shu odam immunitetini maksimal darajada yuqoriga ko'tarib beradi. Ya'ni o'shani o'sha immun tizimini shu nurlar orqali shu teriga singgandan keyin 1 mm masofada shu teriga epidermis qavatiga singgandan keyin o'shanda ximik juda murakkab ximik reaksiyalar boshlanadi va buni qonni o'sha reologiyasiga, qonni tarkibiga ta'sir o'tkazish hisobiga husnlar fotolizi, ya'ni husnlar fotolizi kuzatiladi. Buni hisobiga aktiv formada ishlab chiqarish hisobiga limfotsitlar, leykotsitlar aktiv bo'lib va organizmni o'zini o'ziga qarshi kurashuvchanligini oshirib beradi. Biz qo'shimcha dori vositalarini, virusga qarshi dori vositalarini va o'sha belgilarga ko'ra antibakterial dori vositalarini qo'llaganimizda bu qo'shimcha tarzda qo'llanilsa, bu nur ustiga alov nur bo'ladi. I ham yana bir narsa ham bu iqtisodiy tarafdan davlat budjetiga hech qanaqa ziyon ko'rsatilmaydi. Endi hozir bu juda ham qimmatligi uchun virusga qarshi preparatlar, ya'ni antibakterial vositalar, dori vositalari bu alternativ davo hisoblangani uchun qo'shimcha virusga qarshi va o'sha dori vositalar bilan birgalikda bu muolajani o'tkazilsa, hech qanaqa insonda qo'shimcha xarajatlar, o'sha davlat byudjeti tomonidan qo'shimcha xarajatlar sarflanmaydi va yana juda ham kuchli bir immunitet hosil bo'lish evaziga tezroq tuzalish ro'y beradi. Bu juda ham boshqacha g'oya, boshqacha taklif, bu boshqacha metodika. Buni ko'pchilik gapirganimda bu Amerika ochmayan o'zidan deyishdi. Chunki yoki bo'lmasa siz deydi undan bunda endi kommentariyalar bo'yicha men xursand bo'laman shunaqa gaplardan, chunki men Amerika ochganim yo'q. Bu o'sha SSSR sobiq Sovet tuzumida bu narsa bo'lib kelgan. Hozirda bu narsani gapirishingiz yangilik emas deyishdi. Xo'p, to'g'ri bo'lib kelgan, lekin kimdir gapirish kerak-ku. Mutaxassis sifatida shu narsani keltirganim bu yaxshi narsa-ku. Chunki bemorlarga ham, xalqimizga ham ko'pincha ichim yonib ketaveradi, o'sha xalqimiz bu darddan, bu davodan tezroq, ya'ni shu vabodan tezroq tuzalishligini men juda ham Xudo Allohdan so'rayman, ya'ni bartaraf bo'lishini butun davlatimizdan, xalqimizdan, mamlakatimizdan. O'shaning uchun men yonib kuyib shu narsani keltirganman, shu nazariya haligacha g'oyamni olg'a suraman.
Uşan için şuna kadar kalırdı bu yani. Lakin aynen Amerikalı kalımlar bana şu narsanı ilgili soruşturdu. Bundan 10 gün aldım mı? Bir hafta aldım. Aynen bana şu metodikan yani ultra biraz şu nurlar arkayı davalaş mümkünlüğünü açtı. 25 saniyenin içinde tanadan o virüsünü öldürüp çıkar bir barış mümkünlüğünü aitti. Türkiye'li kalımlar kençelikte aitildi ve hazırda aynen Türkiye nurlara degen nam aldı. Bütün dünya bu için bana şu metod. Belki o şeyinde siz sağlıklı saklaş vazirliği ge. Bana şu teklif ne? Tola toksilik içe vergen ingizde. Ve ispatlayıp durup. Bana şu daba bolu ağladı. Bunu aynen profilaktik uçuna kollasa boladı deseniz bolardı ki benim şu şu payette. Komentariyelerdeki yazılardan kuhun ingiz soğuyen. Televizörden harkıl gap sözlü bugün şu soğuyen. Aha. Hazırgı kunda aynen bana şu metodizgani kaytadan işlep kurup. İşlab durup, üstüde oturup, işlab kurup, takdim kılsanız, sizge, bana buldu, bemor, bana şu turta bemorunu davolar, ko'ramiz, sınav uchun desa, davolargan bo'lar mı dingiz, kirar mı dingiz, o'sha koronavirus infeksiyasini markaziga. Albatta, o'sha koronavirus infeksiyasi nima markaziga, o'sha o'choqlariga men borib, qo'rqmasdan borib, shu muolajani o'tkazishga tayyorman. Ve uşa yani siz aytdingiz uşa Amerika bu narsa birinchilardan Amerika o'zini tajribalarda spotlashdi. Yani 23 soniyada ultra binafsha nurlar orqali koronavirus infeksiyasi batamom yo'q bo'ladi deyishdi. Bu narsani nashr qilishdi. Ma'lum vaqtdan keyin Turkiyani olimlari Turkiya nurlari deb bu narsani ham nashr chop etishdi matbuotda va o'sha Turkiya tibbiyot akademiyasida şu Türkiye uzunu akademiyasında bunu spotlaştı fakat tana bütünlüğünü büzgen halat yani kaysırman oda tana bütünlüğünü büzgen halat yani kateter koyuşadı tomurge ve şu kateter orkali ultra binaş nurlarını yubarışadı ve Türk nurlarda aytıştı. Ben şu mana shu turk nurlarini aytishganiga men juda ham qaysi ma'noda nima bo'lib ketdim o'zim menda nazariyamni nima uchun O'zbekistonda shu narsani birinchilardan bo'lib taklif qilganimga shuni o'shanda yuqori mutasaddi vazirliklar va institutlar o'sha ilmiy tekshiruv institutlar tibbiy institutlar bu narsani taklifimni ma'qullab qaysi ma'noda shu menga yo'l ochib berganda edi. Bizi hozir birinchilardan bo'lib Turkiyani ham, Amerikani ham va hozir yana yaqinda Bahrayn robot yaratishdi. O'sha u ham negizida ultra binafsha nurlar yotibdi. 3ta davlat ham bu narsani isbotlashdi, taqdim qilishni, nashr qilishdi. 3ta davlatda ham ultra binafsha nurlari yotibdi negizida. U robot ishlab chiqaradimi Bahrayn? U nima Turkiya tibbiy turk nurlari qilib kateter qo'yib organizmga ultra binafsha nurlarni yuboradimi? Amerika tashqi tomonidan infek 25 sekundda infeksiyani o'ldiradimi? Farqi yo'q, asosiy negizida ultra binafsha nurlar yotibdi. Men shuni nima qilgan holatda gapirdim va g'oyamni yanada olg'a surib chekinmaslikka qaror qildim. Hozirda demak taqdim qilishga tayyorsiz Sog'liqni saqlash vazirligiga va o'shanda qarang sizni telbaga chiqarganlar yaqinda kuzatdim. Facebook ijtimoiy tarmoqda balki tarafingizni olib yozishyapti. Aynan o'sha Amerika va Turkiya va Xayn haqidagi ma'lumotlar kelib chiqqandan keyin aziz degan shifokor bor edi. Aynan mana shu narsani aytgan edi. O'shanda nimaga quloq solmadinglar degan kommentariyalarni yozishdi. Bu qanday ta'sir qildi? Ta'sir qildik albatta, chunki endi o'zimni mutaxassis sifatida bu narsani men orqa surishim qaysi ma'noda kimgadir yot ko'rinishi mumkin, ayniqsa o'zimizni birinchilardan o'zimizni xalqimizga, endi men boshqa davlatlarning boshqa fuqarolarini gapirmayman, sababi o'zimizni fuqarolarga nisbatan bu narsa yod bo'lishi mumkin va g'oyamni keltirganimda o'sha shu holatda bir qaysi ma'noda har xil gap so'zlar bilan tanqid qilib o'sha bu ise joydami, bu ham ahmoqona post bo'ldi-yu, bu ham bo'lmasa jar solish kerak tashqariga chiqib, sizni hech kim eshitmaganiga, bu vazirlik eshitmayapti,
eshitmagan ega undan ko'ra tabletchaga qilib yozib jalb olish kerak deb qaysir ma'noda ko'pchilik 70-80% aholi o'shanda aprel oyida tanqid qilishdi va hozir ham bor. O'sha Amerika ochmang, bu ahmoqona post, bu mantiqsizlik, bu narsani ijtimoiy tarmoqlarga qo'yish mantiqsizlik, shu kabi holatlar bo'lib turdi, hozir bo'lib turibdi. Men xafa emasman, nimaga? Chunki birinchidan u mutaxassisman. Mutaxassis bo'lganligim uchun shu narsani o'zimda, shu holatlarda, shu o'zimda qo'llaganim uchun va g'oyamni birinchilardan shuni taklif qilganim uchun gapirsa gapiraversin deyman, men xafa bo'lmayman. Chunki baribir o'zim g'oyamda qolaman. Faoliyat olib borganingiz bo'yicha u yerdagi faoliyat yaxshiroq ekanmi, sharoit yo bu yerdagimi? Kamchiliklar albatta ko'p. Bor emas, ko'p kamchiliklar viloyatlarda shu tibbiyot sohasida va yo'nalishida. Birinchidan kamchiliklar men o'zim sohamdan gapirsam, o'zimni reabilitologiya sohasidan gapirsam, bu sohada kamchiliklar agar 100% deb olsak, buni 90% 90 kerak biz 95% kamchilik bor degani. 5% rivojlanyapti va 95% kamchilik bor. Bu ko'rsatkich juda ham yuqori ko'rsatkich, ya'ni rivojlanmaslikni yuqori ko'rsatkichi. O'shaning uchun masalan, oddiy fizioterapiya bo'limlarini viloyatlarda o'sha viloyat budjet tashkilotlarida tibbiyot tashkilotlarida apparatlar juda ham eski. 1989-yildan boshlab ishlab chiqarilgan apparatlardan foydalanishadi va qo'shimcha apparatlar olib berilishdi va qaysir ma'noda budjet tashkil bo'lganligi uchun pul yo'q, bu apparatlarni sizga sotib olib berishimizga degan bir e'tirozlar ham bo'ldi. Men bu narsani juda ko'p viloyat hokimiman Erkinjon Turdimovga chiqqanman, o'zim soham bo'yicha reabilitologiyani rivojlantirish, o'sha sohani sog'lom turmush tarzini lichebni, ya'ni davolovchi jismoniy tarbiyani va o'sha fizioterapiyani, xalq tabobatini, sport tibbiyotini mana o'zim soham jamlanmasi, men reabilitolog bo'lganligim uchun jamlanma bo'yicha shu mana shu doira bo'yicha o'qiganmiz. Mutaxassisman. Shuni men necha marta taklif qilganman, bu narsaga qaysir ma'noda yuqori tashkilotlar, sog'liqni saqlash boshqarmalari viloyatda e'tibor qilishmadi. E'tibor qilishsa ham o'zimizni shifoxona boshlig'iga borib taqaldi. Endi men shifoxona boshlig'ini tanqid qilmoqchi emasman, lekin qaysir ma'noda shifoxona boshlig'i ham buni o'sha yuqoridan sog'liqni saqlash boshqarmasidan ruxsat oladi. Sog'liqni saqlash boshqarmasi vazirlikdan ruxsat oladi. O'shaning uchun baribir borishi manbasi sog'liqni saqlash vazirligiga borib taqaladi. Tashabbus beradigan odam viloyatda juda ham kam. Mana hozirgi juda ham rivojlanish ayni cho'qqiga chiqqan paytda O'zbekiston Respublikasida bu yana ijtimoiy sohalar tashabbus beradigan, loyiha qilib taklif beradigan odamlar bor, lekin ularni qo'llab-quvvatlovchi shaxslar yuqorida kam. Qaysir ma'noda uni topib chiqib o'sha kabinetidan chiqib kimda masalan Facebookda chiqdimi yoki ijtimoiy tarmoqlarda yoki qaysir kanaldan chiqdimi uni tezroq borib shuni fikrini tanqid qilmasdan, shu fikriga og'ziga urmasdan buni tezroq nima ochish imkoniyat ochib buni tezroq qo'llab-quvvatlash kerak. Men juda ham ko'p chiqqanman YouTube'dan va o'sha ijtimoiy tarmoqlardan o'zi video ko'rinishda juda ham murojaat qilganman o'zim soham kamchiliklarini. Juda kamchilik ko'p. Hech qanaqa to'g'risini aytaman, hech qanaqa plus tarafini ko'rmadim. Yomonlash emas, bu tanqid bu. Bu men hech kimni shaxsiyatini, shaxsga qaratib gapirmayapman. Faqat sistema sohasiga qarab gapiraman. Sistema sohasi sog'liqni saqlash sistemasida keskin o'zgarishlar bor, bo'lyapti, lekin qaysir ma'noda chekka-chekka hududlarda taklif beruvchilar, shu narsani ilg'or g'oyachilar, loyihachilar bor, o'sha tibbiyot xodimlari ichida bularni qo'llab-quvvatlovchilar kam va ijtimoiy tarmoqlar o'zlari shu narsani taklifini berib, kommentariyalarda mana o'zim bitta video qo'yganimda kommentariyada yozishadi. Kommentariyada shunaqa tanqid qilishadiki, o'sha tanqidni
Şu insanlar işte mi yaptı mı da öyleyse? Yok işlerdi. Lakin kuzunu yumup, kolunu sırtıp kerebiz kopalı kolaydıken de itibar veriş mi yaptı? Bu viloyat mukayasıydı. Viloyat mukayasıydı fakat hazır başka yunanışların sfera boyunca yunanışlarda ozirvajanız ketiyordu. Lakin tibbiyat sahasıydı. Eğer mazı doğrusunu aytganımda tibbiyot sohasida rivojlanish 100 tezlik olsak, 100 tezlik olsak, 100 tezlikdan 20-25 tezlikda ketyapti. Bajarish kerak bo'lgan ishni 4dan 1da bajaryapti xolos. Maqsadda. Nima qilish kerak? Mana shuni 100 tezlikka olib chiqish uchun sizning fikringizcha. 100 tezlikka olib chiqish uchun birinchi o'rinda viloyat agar viloyat bosqichda ko'riladigan bo'lsa bu narsa o'sha taklif beradigan insonlarni birinchi o'rinda qo'llab-quvvatlash kerak. Asosiysi o'sha hozir tepada o'tirayotganlar, boshliqlar, rahbarlarni ongini qaysi ma'noda o'zgartirish kerak. Men buni qo'rqmasdan gapiraman. Ongini o'zgartirish degani bu, ya'ni taklif berganda, xonasiga kirganda, ishini taqillatib xonasiga kirganda taklif berganda bu taklifni ular qaysi ma'noda bor, san o'sha o'zingni boshlig'ingga biladimi bu narsani? Boshlig'ingga bor. Yo, sani bu loyihang, pulga borib taqilar ekan. Yo, bu sani loyihang, uchun vazirlik tasdiqlash kerak. Bu sani loyihangni ja o'zingizda aqlli hisoblar ekansiz degan demasdan, mana men hozir keltirganlar bor narsa, hozir bu narsa bo'lib turibdi. O'zingni aqlli hisoblamasdan bu narsalarni bor deb demasdan, shuni kim kelsa ham ochiq oydan qo'rqmasdan buni birdaniga ommaga o'sha xuddi shuni matbuot orqali shuni bir reportaj qilibmi, qanaqadir qaysir ma'noda rahbarlik o'zi shuni o'sha insonlarni qo'llab-quvvatlash kerak, rag'batlantirish kerak va qarabsizki, ular o'zini ishidan g'ururlanadi va qarabsizki, yana o'sishda davom etadi, yana o'sishda davom etadi. Menga necha marta men sayt yaratdim, o'zimizni boshliqqa ham gapirganman, sayt yaratdim, qaysi viloyatda tumanlarda tibbiyot xodimlari sayt yaratdi. Sayt yaratib publikatsiya qilib turibdi, maqola chiqarib turibdi. Yoki bo'lmasa, uni menga hech kim e'tiroz hech narsa deyishmadi. Ha, yaratgan bo'lsa zo'r bo'libdi, zar yaxshi ekan deyishdi, hech narsa deyishmadi. Va yana qo'shimcha taklif berganimda shuni bir taklif berdim. Bor narsa, shuni maqola yozganda shahar hokimiyati, shahar deputatlari, kengashlar buni tizimni o'sha insonni olib, xodimni olib maqola yozganini birdaniga qaysi ma'noda qo'llab-quvvatlab o'sha tepada yuqoridagi institutlarga professorlarga biriktirib birdaniga uni tashkillashtirish kerak. Chunki hozir professorga biriktirish bu narsa kamchilik, juda ham yana bitta kamchilik. Men o'zim ilmiy ish qilmoqchiman, misol juda ham shiddatim kuchli ilmiy ish qilishga erinmayman. 24 soat 24 soat ishlayman. Men katta gapirmayman. Chunki men yaqinda endi kimligini aytmayman. Mayli, ular xafa bo'lib qolishi mumkin. Bu yaqinda ham 2 yil bo'lib qoldi. O'zim soham bo'yicha professorga murojaat qilganman. Professor bu narsani eshitgandan keyin ultra binafsha nurlar emas, umuman olganda reabilitatsiya sohasi bo'yicha. U ular kelgan, sizni sharoitingiz qanaqa dedilar. Birinchi savol shunaqa berdilar. To'g'risi, mana sharoitim hozir yaxshi, qaysi ma'noda to'g'ri, mashinam yo'q, ochiq aytaman. Toshkent shahriga keldim, endi kvartirada turibman. Lekin shuni bir qaysi ma'noda bu mablag'ga qaratilgani uchun ilmiy ish qilishlar, misol konferensiyaga borishlar, chet davlatga borish, bu narsa baribir o'z yoningizda mablag' ketadi. Bu tekin emas, bepul emas, o'zining nimasi bor, qiyinchiligi bor. Lekin mana mana shu sistemani ilmiy ish qiladiganlarni oliy attestatsiya ma'muriyatini o'sha rahbarlarni shu sferani bir qaytadan ko'rib chiqish kerak. Ilmiy ish qiladiganlar, men sizga aytsam, viloyatda juda ham ko'p. Ko'p, lekin ular men necha marta o'sha vrachlarga o'zimizni hamkasbiga taklif qilganman, ilmiy ish qiling, ilmiy ish qiling, ilmiy ish qiling. Yo'q, men ilmiy ish qilish uchun men professorga borishim kerak, professorman ko'ntirishim kerak, rozi qilishim kerak, yana xarajat, u gazetaga chiqarish uchun pul berish kerak, undan qilish kerak, hamma moliyaviy jihat qaratilgan, undan ko'ra nima kerak menga deydi. Undan ko'ra o'zimni davolab, kasalimni davolayman, oylik olaman, shunga qarab men ish faoliyatimni yuritaman deydi. Ana shu kamchilik bo'lgani uchun tibbiyot umuman rivojlanmayapti. Birinchi o'rinda o'sha o'zi g'oyalar bilan, maqolalar bilan
ilm olaman, hareket qilaman degan tibbiyot xodimlarini rag'batlantirish, topish kerak, bu siyosiy darajaga ko'tarilish kerak. Lekin hozir unaqa narsa bo'lgani yo'q, chunki mana o'zingiz ko'rib turibsiz. Qani qaysi joyda matbuotda eshitdingiz bu narsani? O'zingiz ham juda ham bu narsa xabardor bo'lib yurasiz, lekin pronta bir tibbiyot xodimi chiqib, mana bittasi bir maqola yozibdi, buni maqola yozib, chekka-chekka hududlarda buni biz mana hozir shunaqa qo'llab-quvvatlayapmiz deb haftasiga kerak bo'lsa 2-3tadan, haftasi kuniga kerak 2-3tadan bir xodimlar chiqib, shuni bir rivojlantiryapman, shuni biroz qilyapman, mana hukumatimizga rahmat, rahbarlarimizga rahmat, vazirlikka rahmat, mana ilmiy ish qilyapmiz deb deganini men ochiq aytaman, eshitganim yo'q. Buni o'shaning uchun mana mana shu sferadan boshlasa, ilmiy ish qilaman degan odam agar menga shu narsani berishsa, imkoniyat yaratib berishsa, men shu narsani kerak bo'lsa, o'zimni takliflarim bilan bu narsani o'sha rahbarlarga ham kerak bo'lsa, qaysi ma'noda men taklif ko'p kiritaman. Men taklif juda ko'p, har xil takliflar beraman. Juda ham men o'zimni juda tinimsiz ishlayman, harakat qilaman, lekin ular rahbarlar qaysi ma'noda mayli qo'shtiron ichida tanish bilishlik bor bo'lganligi uchun endi shunga ham qarashadi, chunki bor haqiqat, bu narsani ular qaragandan keyin bu narsani ham ular e'tibor berishmayapti-da va qarabsizki, eh deb qo'lini silkib shu bilan u xodim, tibbiyot xodimi o'zini faoliyatida, ya'ni chastnikka o'tib ketyapti. Maqsad nima? Maqsad faoliyatini yanada yaxshilash, chastnikda to'g'ri, xususiy klinikalarda sharoitlar zo'r, imkoniyatlar zo'r, o'zini ustida ishlash zo'r va qo'shimcha mablag' topish zo'r, yaxshi. Lekin faqat mablag' topish, faqat o'zini ustida ishlash, ya'ni praktika qilib nazariy jihatdan, amaliy jihatdan qilishdan ko'ra rivojlantirib shu tadbiq qilib, shu rahbarlar bilan birga ustoz shogird tizimi qo'yib, kerak bo'lsa telefon o'zi kerak bo'lsa rahbarlar o'zi ular emas, teskari bo'lishi kerak. O'zi rahbarlar o'zi bu narsani telefon qilib topib, ijtimoiy tarmoqlarda chiqyaptimi, shuni qidirib topib, o'zi borib kerak bo'lsa kabinetdan chiqib, o'zi o'sha tibbiyot xodimiga, endi tibbiyot xodimi qaysi ma'noda undan ancha past turadi rahbarlarda. O'zi borib topib, qo'lidan ushlab tortib, shu narsani o'sha joyga imkoniyatli joylarga qo'yib, rag'batlantirib va qo'shimcha imkoniyat yaratish kerak. U biza tibbiyot xodimlarimiz u narsani biza o'zimiz borib yalinib, eshikni taqillatib kechirasiz, mana shunaqa shunaqa deb demasdan, shuni bir marta chiqqandan keyin o'sha o'zini bir ko'rsatib, yaxshi harakat qilgandan keyin o'zi ko'rinib turadi o'zi. Tibbiyot xodimlari yonib turadigan tibbiyot xodimlari o'z ko'zidan bilinib turadi. Haqiqatan g'oyalari ko'pu, lekin poddeshki yo'q. Ya'ni qo'llab-quvvatlash bo'lmaganligi uchun bu narsa o'zlari harakat qilib teskari bo'lishi kerak deb shunday o'ylayman. Ya'ni ultra binafsha nurlarini biodozada, biologik dozada qo'llanish kerak. Hozir xalqda, ommada shunaqa fikr yuribdi, bu nurga nisbatan bu nur xavfli, ya'ni kanserogen, ya'ni rak chaqiruvchi bo'lishi mumkin deyishadi. Haqiqatan to'g'ri, chunki agar biodozada qo'llanilmasa, bu nurlar terida melanoma, ya'ni teri hujayralarini o'sha o'simtalarini o'sishi hisobiga qo'shimcha, ya'ni o'sha kasallikni keltirib chiqaradi, rak hujayralarini keltirib chiqaradi. Faqat qo'rqish kerak emas, xalq qo'rqish kerak emas bu narsani nurdan. Faqat biologik dozada qo'llanilganda u ta'sirga ega bo'ladi, eritema ko'rinishida ta'sir boshlanadi. Buni hozir xalq va butun tibbiyot xodimlari bilishi kerak va tibbiyot xodimi qo'shimcha yana bilishi kerak. Biologik doza, biodoza bu narsani esdan chiqarish kerak emas. Mutaxassis yordamida biodozada vaqtga qarab, biodozada masofaga qarab qo'llanilsa, foydalanilsa, nurdan davolash metodikasi olib borilsa, kerak bo'lsa 80% koronavirus infeksiyasi o'pkaga borib joylashishi hisobiga o'pkada to'qimalarda kechadigan o'zgarishlarga nisbatan qarshi bu narsa o'sha yo'naltiriladi va qarabsizki, o'sha biodozada kuchli immunitet hosil bo'lishligi, kuchli anomalashga qarshi, kuchli regenerativ trafik, ya'ni o'sha regeneratsiya jarayoni, to'qima regeneratsiya jarayoni va kuchli urug'ga qarshi o'sha holatlar kuzatiladi va bu narsa organizm o'zida holatlar kechadi. Bu juda ham juda ham yaxshi metodika bo'lganligi uchun hech qanaqa xalq va bu respublika bu nurdan ultra binafsha nurlarni qo'rqish kerak emas. Qo'rqadi, qachonki qo'rqish kerak?
to'g'ridan to'g'ri quyosh nuridan tushadigan nurlar agar azon qatlami bo'lmaganda to'g'ridan to'g'ri tushsa agar tanaga u kuydirish xususiyatiga ega va unda haqiqatan yuqori keltirilgan o'sha jarayonni kechadi teri rakini olib kelishi mumkin. Faqat agar o'sha nanometrda va millimikronda nurlar uzunligi o'lchanadi, 400 nanometr oldingi millimikron deyiladi, o'sha hisobiga o'lchanib va doza qilinadi, dozada, berdozada va o'sha nur hisobidan. Va qarabsizki, muolaja shunaqa zo'r kechadiki, kunora muolaja olib boriladi va bu narsa qo'shimcha tarzda va juda ham bepul, uncha mablag' talab qilmaydigan bir davo turi bo'lganligi uchun bu narsa tatbiq qilinsa juda ham nur ustiga alo nur bo'ladi. Sohani mana shu fikrlaringizni aytdingiz, baribir rivojlantirish, sohani rivojlantirish har bir insonni, har bir xodimni mana shunday fikrlarga ham bog'liq. O'ylaymizki, kelajakda siz faoliyat olib borayotgan soha, nafaqat reabilitatsiya sohasi, balki kardiologiyada ham hozir faoliyat olib boryapsiz. Faqat omadlar tilab qolamiz. Sizga vaqt ajratib berganingiz uchun, fikrlaringizni bildirganingiz uchun sizga rahmat. Iloji boricha iltimos qilgan bo'lar edik, aynan o'sha koronavirusni davosi sifatida e'tirof etayotganingiz ultrabinafsha nurlarini o'zingiz ustida ishlab, ilmiy maqola qilib Sağlık ve Saklaşma Hazırlığı'yı doğrudan doğru test kurlarda takdim etişinizin sorayken bolar değil. Çünkü dünya aynen bana şu keserlikten kurtuluşunu cüda ham iste yaptı. Şu oranda şifakar sıfatı da ko'p bora ta'kidlangan gelen fikirler var. Fikrimizni aynen suhbatimizda yakuni sıfatida tomoshabinlarga mana shu kasallikdan himoyalanish uchun nimalarga e'tibor berish kerakligini qisqa bo'lganda qilib bir bora takrorlab o'tsangiz. Koronavirus infeksiyasidan tiyilish, ya'ni saqlanish uchun avvalambor o'zimizni gigiyenamizga, ya'ni tozaligimizga rioya qilishimiz kerak. Avvalambor qo'llarimizni muntazam yuvishimiz zarur. Va o'sha niqoblar taqib yurishimiz kerak, jamoat joylarida masofa saqlab va albatta agar nima bo'lmasa, ehtiyoj bo'lmasa ko'chaga chiqmasdan, uyda, agar uyda o'sha bir holatda bo'lishlik va agar shu nimani holatlari bo'lsa, kasallik alomatlari bo'lsa va darhol buni o'sha nimani ularga, ya'ni shifokor mutaxassislarga bu narsaniga aytib, ularga bildirilishi kerak albatta va birinchi o'rinda o'zimizni ehtiyot qilishimiz kerak. O'sha ommaviy axborot vositalari yordamida yoritib boriladigan infeksiyaga qarshi tadbirlarga faol bo'lishimiz kerak va televiziyadan olib boriladigan tadbirlarga faol bo'lishimiz kerak, o'zimizni asrashimiz kerak. Hamma narsa oldinda, hayot davom etadi. Qadrli tomoshabinlar, siz Human.uz axborot portalida 100 mis loyihasini tomosha qildingiz. Suhbatdoshimiz shifokor Azizbek Hakimov bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.